I tried to share in the previous session the spirit with which I want to work with you in this seminar. And someone noticed that the cord I have here is a little bit spoiled with the ink. I want to say that in my travels, I never carried my Arabic cord in my briefcase, because that would be considered disrespectful by my Muslim friends. So what I have in my hand here is an English interpretation of the Quran. It is not the Quran. In Muslim understanding, all translations are only interpretations. It is only Quran in Arabic. So I do not carry an Arabic Quran with me, because that would be considered disrespectful. To put in my briefcase with another book you see, or in this case, the English translation even became a little bit damaged by something, and I should get another one because I don't think it's not so good to have one that is damaged that way. But this is not the Quran. I also have in my hand a Bible, and the Bible is an English translation. Yana meni qo'limda masxiylarning muqaddas kitobi. Bu muqaddas kitobning ingliz tilidagi tarjimasi. Bu masxiylar muqaddas kitobni boshqa tillarga tarjima qilish va biz hamisha o'zimiz bilan muqaddas kitobni olib yurishimiz mumkin. Bu Xudo kalomining tarjimasi. Musulmon nuqtai nazarida esa har qanday Qur'oni Karimning tarjimasi bu Qur'oni Karim emas. Bu izoh. Shu yerda meni musulmonlarga olib kelgan yo'l haqida gapirib bermoqchiman. Bu bizning darsimizning asoslaridan biridir. Chunki meni darsim hayotim davomida musulmon birodarlarimiz bilan qilgan suhbatlarimga, eshitganlarimga va tushunganlarimga asoslangan. 1963-yildan boshlab men musulmon birodarlarim bilan munosabat qilib kelaman. O'shanda ayolim Grace, Doris 2 oylik va Karen 2 yoshlik qizlarim bilan Somaliyaga ko'chib keldik. Tanzaniyada men musulmonlar bilan uchrashish baxtiga muyassar bo'lmagan edim. Asosan biz Tanzaniya, Afrika an'anaviy urf-odatlarini izdoshlari bilan munosabatda bo'lar edik, lekin musulmonlar bilan emas. Xudo meni missionerlik xizmatiga chaqirayotganini tushunardim, lekin ayniqsa boshida men musulmonlar orasiga chaqirayotganimni, Xudo meni ular orasida bo'lishimni xohlayotganini tushunmadim. Chunki men o'zimcha oddiy iymonli va konservativ, yopiq masihiy edim va musulmonlarga xushxabar aytish haqida o'ylamagan ham edim. Lekin 1959-yil universitet tamomlagan yilim, Grace bilan oila qurganmiz. Birgalikda Xudo bizni qayerga xizmatga ko'rishini so'rab ibodat qilganmiz. Boshida men Tanzaniyaga borib iymonlar orasida dars bersam deb o'yladim, lekin Xudo bunga yo'l ochmadi. Biz ibodat qildik va jamoatdan ibodat qilishni so'radik. Biz Xudodan va birodarlarimizdan Xudo bizni xohlagan joyga yuborishini so'radik. O'shanda bizning missiyamiz, ya'ni Sharqiy Mennonitlar missiyasi Somaliyada o'z xizmatlarini olib borar edi. Somaliya bu Sharqiy Afrikada joylashgan bo'lib, o'sha paytlar uning aholisi 100% musulmonlardan iborat edi. Shunday bo'lsa-da, mana shu sharoitda ham bu davlatlarda xushxabar yetib kelgan edi va xushxabar urug'lari sochilgan edi. Somaliyaning aholisi ichidan ko'plar suvga cho'mib, Iso Masihni yuraklariga qabul qilishni boshlayotgan vaqt edi. Bunday hollarda, ayniqsa musulmon davlatlarida, bir keskin holat yuzaga keladi. Albatta, bu ayniqsa musulmon davlatlarda qattiq seziladi, chunki musulmon jamoati qo'lidan kelgan hamma ishni qilishadiki, musulmonlar boshqa dinga o'tmasliklari uchun. Somaliyaliklar tavba qilib, Isoni o'z yuraklariga jo qilgandan keyin bu yosh mahalliy imonlilar o'zlarini donolarcha tutishmadi. Men hech kimni bu yerda qoralamoqchi emasman, ammo ular qilgan ish donolik emas edi. Ular Somaliya ko'chalarida, poytaxtning markaziy ko'chalarida va markaziy masjid oldilarida da'vat qiluvchi varaqalar tarqatishdi.
va buning hosili ila mahalliy oqsoqollarning g'ashiga tegishdi. Missiya rahbarini o'ldirib ketishdi. Butun jamiyat, hukumat bundan xavotirga tushib qoldi. Qotilni ushlab qamashdi. U bu ishni o'z xohishi bilan qilgan. Unga islom rahbarlaridan hech kim homiylik qilmagan yoki uni bu ishga undamagan ham. U qotillikka qo'l urishining sababi qo'rquv bo'lgan. U samaliyaliklar masihiy dinni qabul qilishidan qo'rqqan va buning oldini olmoqchi bo'lgan. Shunday qilib biz oilam bilan Somaliyaga borishga qaror qildik. Bizda bizni juda ham yaxshi kutib olishdi. Hozirgacha yodimda Mogadish aeroportiga qo'nganimizda, Mogadish bu Somaliyaning poytaxti, demak aeroportga qo'nganimizda Xudoning qilgan va qilayotgan ishlarini men ko'rib juda ham ta'sirlandim. Men xalqning Xudo joyligidan hayratda qoldim. Men Xudo nomi Alloh so'zini pasport tekshiruvidan va tamojna tekshiruvlaridan o'tganimizgacha minglab marta eshitdim. Hamisha va hamma joyda Xudoning ismi Alloh quloqingizga chalinib turardi. Qo'shma Shtatlarda qaraganda Xudoning ismi ancha ko'p marotaba tilga olinar edi. Qo'shma Shtatlarda hamma Xudoni biladi, ammo Xudo bizning madaniyatimizga singib ketmagan. Somaliyada esa Xudo ularning madaniyatiga, urf-odatlariga, atrofdagi hamma narsaga singib ketgan. Shuning uchun somaliyaliklarga Xudo borligini isbotlash shart emas edi. Ular Xudo borligiga ishonishardi, e'tiqod qilishardi. Butun dunyoning yaratuvchisi Allohga ishonishar edi. Shundan boshlab islomga men sho'ng'ib ketdim. Mogadish aeroportidan, ya'ni aeroport bo'sag'asidan men Alloh so'zini eshitib, islom dunyosiga kirib keldim. Keyin biz choyxonalarda o'tirar edik. Biz deganda men faqat erkaklarni e'tiborda tutyapman. Ayollar bu choyxonalarga kirmas edi. Biz erkaklar choyxonaga kirib, choyxo'rlik qilar edik va bundan uchrashuvlarda Xudo haqida gaplashmaslikning iloji yo'q edi. Somaliyalik musulmonlar bilan choyxo'rlik qilganingda albatta Xudo mavzusida gap ochilishi aniq edi. Xudo bunday uchrashuvlarda markaziy mavzu. Atrofimizdagi odamlarni Xudo haqida gapirishlari va Alloh, Xudoning ismini takror-takror eshitishlarim meni hayratga soldi. Bizning somaliyaliklar quchoq ochib kutib olishdi va ular xizmatimiz yo'nalishini aniqlab berishdi. Biz kelib ularga, mana biz keldik, endi biz sizga nima qilishni ko'rsatamiz deb aytmadik. Yo'q, aksincha biz ulardan so'radik. Biz sizlarning mehmonlaringmiz. Biz sizlarga nimada va qanday yordam berishimiz mumkin deb so'radik. Va ular bizga tezda bizga ta'lim yo'nalishida yordam beringlar deb so'radi. Chunki o'sha vaqt ularda ta'lim dasturi yaratilishida kam ishlar qilingan edi. Bizga chet tilini o'rgatinglar, jumladan ingliz tilini deb so'rashdi. Biz eng avvalo kattalar uchun ingliz tili maktabini ochdik. Keyinchalik esa yoshlar uchun ham ingliz tilini o'rgatishuvchi maktablar ochdik. Va bizning ta'lim dasturlarimiz davlatning dunyoviy ta'lim dasturlarini yuqori darajaga ko'tarilishiga bir asos bo'lib xizmat qildi. Bizda meditsina yo'nalishida, ya'ni tibbiyot yo'nalishida yordam berishimizni so'rashdi. Biz boshida shifoxona, keyinchalik esa poliklinika ochdik. Ular bizning borligimizdan xursand edi. Ular bizning xizmatlarimizni juda ham qadrlashardi. Keyin qishloq xo'jaligi bilan shug'ullandik. U yerda ham bizga eshiklar ochiq edi. Shu bilan birgalikda bizga jiddiy chegaralar qo'yilgan edi. Bu chegaralar asosan xushxabarni targ'ib qilish ishlariga qaratilgan edi. Konstitutsiyaga ko'ra, Islom masihni targ'ib qilish qonunga xilof edi. Islom yagona haq din edi deb hisoblanar edi. Faqatgina Islom targ'ib qilish mumkin edi. Ustiga ustak biz maktab ochayotgan edik va bunga halol ishlab topilgan minanit mablag'lari sarflanayotgan edik. Qonunga ko'ra, har qanday ta'lim muassasasida islom dini o'rgatilishi kerak edi va har bir islom o'qituvchisini davlat tomonidan tayinlangan imomlar o'tishi kerak edi. Nima qilishimiz kerak edi? Somaliyadagi boshqa bir missiya u yerdan ketishga qaror qildi. Chunki ular qurgan maktabda islom dini o'tilishiga ular hech qanday yo'l qo'ya olmas edi. Biz ibodat qildik va muqaddas kalom va muqaddas ruhga quloq solib, biz shunday qaror qildik. Va davlatning qo'ygan shartiga bo'ysunishda ma'no topdik. Chunki bu
bilan Xudoning xushxabarni chegaralab bo'lmasligini mahalliy imonlilar tushundi. Xushxabar yoyilishi uchun maktab rahbarligini ushlab qolish yoki siyosiy qurolga ega bo'lish kerak emasligini tushundik va biz bularsiz ham xushxabarni yoya olamiz-ku. Kelinglar, bulardan voz kechaylik deb qaror qildik. Axir biz bu davlatda mehmonmiz va mehmonlar xonadonni boshqaruviga aralashmaydi. Ular faqat xizmat qilishadi. Ulardan so'ragan xizmatni qilishadi va yordam berishadi. Biz maktablarda xizmat qilishni boshladik. Hukumat bizdan islom darsi o'tilishini talab qilishdi. Mayli islom darsi bo'lsin dedik. Mayli ruxsat beramiz islom o'tilishiga dedik. Bizning Qo'shma Shtatlardagi boshlig'imiz ham ko'p vaqtlik ibodatdan keyin bunga ruxsat berdi va bizning maktablarimizda islom dini o'qitila boshladi. Biz uchun ishonchli munosabatlar muhim edi va mana shu voqeadan keyin ularning bizlarga bo'lgan ishonchi oshdi, chunki bizning musulmon do'stlarimiz biz islom bilan kurashishga kelmagan ekanligimizni tushunishdi. To'g'ri, bizda chegaralar va muammolar bor edi, ammo bular muqaddas ruhni chegaralab olmas edi. O'quvchilar va talabalar biznikiga mehmonga kelishar edi. Ular bizdan Injil haqida so'rar edi. Ular biz siz sevadigan va bo'ysunadigan Iso Masih haqida ko'proq bilishni xohlaymiz deb aytishar edi. Mana shuning uchun ham buning hosili ila iymonlilar jamoatlari paydo bo'la boshladi. To'g'ri, ular katta emasdi. Shunday bo'lsa-da ular iymonlilar jamoati edi. Muqaddas ruh sekin va tinch insonlar yuragida o'z ishlarini davom ettirar edi va bu jamoatlar borligini hamma ham bilmas edi va bu jamoatlar tinch va asta-sekin rivojlanib bordi. Misol tariqasida bir hikoyani aytib beraman. Bir kuni meni mahalliy ta'lim muassasasi rahbari yoniga chaqirishdi va biz xizmat qiladigan shahar Somaliyada ta'lim muassasasi rahbari menga: "Men eshitdim, sizning maktabingiz ta'lim oluvchilari orasida Iso Masihga ishonib iymonga kelayotganlar bor ekan. Siz bilasiz, bu qonunga xilof. Men tergov ishlarini olib borishni buyurdim. Agar bu haqiqat bo'lsa, mendan yaxshilik kutmang. Men bu narsani to'xtatish uchun qo'limdan kelgan hamma ishni qilaman", dedi. U juda g'azabda edi. Men shu zahoti yo'q ibodat qildim: "Rabbim va najotkorim, bunday hodisalarda sen nima deb javob berishni o'rgataman deb va'da bergansan. Sening muqaddas ruhing menga nima deb javob berishni aytadi. Iltimos, menga hoziroq ayt nima deb javob berishni. Menga yordam ber", dedim va men unga: "Sizning ayblovingizga bir ikki og'iz javob bersam maylimi?" deb ruxsat so'radim. "Albatta, gapiring", dedi. U yerda juda ko'p odamlar bor edi. Har qanday norozichiliklarni oldini olish uchun agar iloji bo'lsa, holi bir ikki guvoh oldida gaplashib olishni istashimni aytdim. U mahalliy politsiya boshlig'idan tashqari boshqa hammani chiqib ketishini so'radi. Men ularga somaliyaliklar Masihga ishonayotganligini haqida mishmishlarga qandaydir bir izoh berishni xohlamadim. "Sizlar o'zlaringiz mana tergov qilinglar, tergov ishlarini olib boringlar va o'zlaringiz qandaydir xulosaga kelasizlar. Chunki faqatgina Xudo inson qalbida nima borligini biladi. Lekin menda bitta muammo bor va men sizlarning maslahatlaringizga muhtojman", dedim. "Bundan ko'p yillar oldin Iso Masih yuragimga joy qilganman. Muqaddas ruh qalbimni sevgi va xursandchilikka to'ldirgan. Men bu inomni yashira olmayman. Chunki u mening qalbim to'rida va mening borlig'imdir. Gohida o'quvchilar yonimga kelib so'rashishadi: qayerdan sizdagi bu sevgi, tinchlik va xursandchilik?" deb. Tasavvur qiling, bular hammasi Iso Masihdan. Ular: "Biz ham Iso Masih haqida bilishni xohlaymiz", deyishadi. Men nima qilay? Ular oldidan eshikni yopaymi yoki teskari qarab ketaymi? Agarchi sizchi, siz Iso Masihni bilishni xohlasangiz, men nima qilishim kerak? Maslahat bering", dedim. U menga qarab: "Davud Sheyx, Somaliyada meni shunday atashar. Davud Sheyx, boring, hech qanday tergov ishlari bo'lmaydi", dedi. Shunday qilib, biz xizmat qilar edik. Bir tarafdan chegaralar, boshqa tarafdan hech narsa muqaddas ruhni chegaralay olmaydi. Hamisha nikodimga o'xshagan odamlar topilar edi. Ular kelib bizdan
muqaddas kitobni berishimizni va uni tushuntirishimizni so'rashar edi. Biz maktabimizni ham shifoxonamizni ham Xudo shohligining bir nishonasi deb qabul qilar edik. Esingizdami, Iso Masih qanday xayrli ishlar qilgani va bu xayrli ishlari Xudo shohligining bir nishonasi bo'lgan. U ochlarni to'ydirgan, yig'laganlarni yupatgan va kasallarga shifo bergan. Uning bu harakatlari Xudo shohligining nishonasi bo'lgan. Xuddi shunday biz ham maktab va shifoxonani Xudo shohligini va Xudo shohligi haqida bir xabar beruvchi, e'lon qiluvchi ishora, belgi deb qabul qilar edik. Chunki ochiq da'vat qilish yoki xushxabar tarqatish qonun tarafdan mumkin emas edi, xayrli ishlar qilish esa mumkin edi. Va bizning bu xayrli ishlarimiz, Butrus aytgandek, Korinfliklarga yozgan xatida bayon etgandek, Isoning bizning hayotimiz orqali yozgan xati edi. Odamlar bizning hayotimizni o'qishlari mumkin edi, bizning qilgan ishlarimizni ko'rib, osmon shohligini nishonasini ko'rish imkoniyati ularda bo'lar edi. Osmon shohligining nishonalari soni ummati ko'payishiga ham kengayishiga ham imkon yaratdi. Odamlar, agar osmon shohligining nishonasi shunchalik yoqimli bo'lsa, yaxshi bo'lsa, u holda uning o'zi ajoyibligini aniq deb aytishar edi. Shunday qilib, bizning xayrli ishlarimiz jamoatlar va guruhlar ochilishiga bir imkon yaratdi. Samaliya xalqi uchun bu ochiqdan ochiq taklif edi. Iso kimligi haqida fikrlashga bu undar edi. Ularning hayotida, shu bilan birga bizning xayrli ishlarimiz Samaliya xalqi hayotida namoyon bo'layotgan osmon shohligi nishonalarini bir sababchisi Iso Masih kimligi haqida fikrlashga ochiqdan ochiq ularni undar edi. Shunday qilib, buning oqibatida hammasi juda ham ajoyib bo'ldi, kichik guruhlar ochildi. Bundan biz juda ham xursand edik. Biz oilamiz bilan butun umrimizni Somaliya imonlariga va xalqiga bag'ishlamoqchi edik, chunki musulmonlar va masxiylar o'rtasida murosasizlik, kelishmovchiliklar bu bo'lishi ravshan edi, chunki Iso ta'limoti haqidagi noto'g'ri tushunchalar bu ularning madaniyatlariga singib ketgan edi. Bu muammolarni yo'qotish uchun bir yil emas, bir necha yillar mehnat qilish kerak edi. Bir-birimizga bo'lgan ishonchli munosabatlarni mustahkamlash kerak edi. Buning uchun bir-birimizdan xavfsiramasdan va xavfsirashni to'xtatib, ishonchni mustahkamlash kerak edi. Shuning uchun qolgan hayotimizni o'sha yerda o'tkazishga biz qaror qildik va rejalashtirdik. Va biz u yerda 10 yil xizmat qilganimizdan keyin kutilmaganda biz u yerdan ketishimizga to'g'ri keldi. Qizig'i shundaki, bizni musulmonlar quvgani yo'q. 1969-yili Somaliyada kommunistlar revolyutsiyasi bo'ldi. Revolyutsiyani Sovet Ittifoqida o'qib kelgan harbiylar amalga oshirishdi. Shunday qilib, bu harbiylar Sovet Ittifoqida ta'lim olishgan va keyin o'z davlatlariga kelib revolyutsiya qilishdi. Hukumat marksist va leninistlar keldi va umuman kommunistlar kelishdi va ular davlat boshqaruviga o'rnashib olishgandan keyin ular Sovet Ittifoqidan jiddiy yordam olib turishar edi. Oliy majlislarda chet ellik tashkilotlar Somaliyada ish olib borayotganidan norozi edi. Boshida nodavlat tashkilotlar, keyin Shimoliy Germaniya tashkilotlari va Sharqiy Mennonit missiyasini ham yopishdi. Shunday qilib, biz Somaliyadan oilam bilan Keniyaga ko'chib o'tdik. Keniya hozir xaritaga qarasak, mana bu Tanzaniya, men tug'ilgan joy. Mana Somaliya, Afrika shohi va Somaliyaning sharqi Keniya. Keniya joylashgan. Somaliyada aholi 100% musulmonlardan tashkil topgan. Keniyada esa 80% aholi masxiylardan iborat. Shunday bo'lsa-da, Keniyaning 7% aholisi musulmonlardan iborat. Demak, 80% aholi masihiy, 7% aholi esa musulmon. Shunday qilib, biz Keniyaga ko'chib keldik, uning poytaxti Nairobiga va musulmonlar yashaydigan tumanga o'rnashdik. Bu yerda Somaliyada bo'lgani kabi asosiy aholining asosiy qismi musulmonlardan iborat edi. Biz musulmonlar yashaydigan mahallaga ko'chib keldik. Maqsadimiz musulmonlarga xizmat qilish edi. Bu tuman Isli deb atalar edi. Va bu tumanning o'rtasidan ikkita
asosiy ko'cha o'tardi. Va mana shu ko'chalardan esa boshqa ikkinchi darajali ko'chalar bo'lardi. Shu ko'chalardan biri 8-ko'cha deb atalardi. Yo'lda qiziqli shundaki, o'sha joyda ko'p qavatli bir bino qurilayotgan edi. Bu 9 kishiga moslashtirilgan edi va bu o'sha binoning qarama-qarshisida esa masjid bor edi va biz missionerlar hammamiz o'sha binoni, ko'p qavatli binoni ijaraga oldik. Shunday qilib biz musulmonlar masjidining ro'parasiga joylashdik. Bu masjid sufistlar masjidi edi. Bu nima haqida ekanligini keyinroq gaplashamiz. Umuman olganda sufistlar xudoni bilishga va tinchlik o'rnatishga harakat qiladigan jamoa. Demak, xudoni bilish va tinchlik o'rnatish bu sufist ta'limotining asosi. To'g'ri, ko'plar tinchlik o'rnatishni xohlashadi, lekin sufistlar uni juda ham xohlashadi. Ular boshqa musulmonlarga qaraganda juda ham tinchlik sevar. Shunday qilib, musulmonlar masjidi bizning jamoamizning qarama-qarshisida edi. Biz ham xuddi ularga o'xshab masihiy sufist jamoasini qurishga harakat qildik. Biz ham Xudoni bilishga va tinchlik o'rnatishga harakat qilardik. Va bizning mana shu binomizda har xil odamlar yashardi. Keniyadan bo'lgan odamlar, Efiopiyalik odamlar, kanadaliklar, amerikaliklar, umuman olganda ko'p millatlar mana shu biz bilan birga yashardik va biz bu yerda tinchlik o'rnatib, shu bilan birgalikda Xudoning bir belgisi, Xudoning bir guvohi bo'lishga harakat qilardik. Bu ko'chish bizga juda ham ma'qul bo'ldi. Biz baptist jamoati bilan birgalikda hamkorlik qilib, somaliyalik musulmonlar yashaydigan Afrikaning shimoliy g'arbida joylashgan bir shaharchada yana bir masihiy sufistlar jamoatini qurdik. Shunday qilib, ikkita markaz paydo bo'ldi. Bu ham bir Xudoning shohligining nishonasi edi. Masihiylar bilan sufistlar birgalikda xizmat qilardi. Imom kasal bo'lganda men oldiga kelib, uning uchun ibodat qilardik. Biz uni mehmonga chaqirardik va u bizni uyimizga kelganda bir piyola choy ustida bizni e'tiqodimizning o'xshash taraflari va farqlari haqida gaplashardik va bir-birimizga hurmat va ehtirom bilan munosabat qilardik. Buning hosili o'laroq kichik guruhlar paydo bo'ldi va biz imonlardan so'radik, biz sizlarga qanday xizmat qila olamiz deb. Ular bizlarga aytdi, bizga o'quv zallari, o'quv xonasi yaratib beringlar dedi. Va bu yerda aholi zich yashardi va o'quvchilar, talabalar uylariga qaytib kelgandan keyin uyga vazifa tayyorlash uchun imkoniyat yo'q edi, chunki bitta xonada 8 bola yashar edi va shuning uchun ular bizga o'quv zali qilib beringlar dedi va biz o'quv zali, o'quv xonasi yaratdik. O'sha kichik o'quv xonadan boshlangan xizmat bugungi kunga kelib katta bir madaniy klubga aylangan va bu yerda hozirgi kunda har xil yangiliklar, har xil tillar, har xil narsalar o'rgatadigan bir klubga aylangan. Kechqurunlari yuzlab talabalar imtihonga tayyorgarlik ko'rish uchun bu yerga kelishar edi. Bu tumanning hayotiga qo'shgan bizning katta hissamiz edi. Lekin buning boshida biz musulmonlarning muhtojligiga quloq solganimiz bo'ldi. Oltin davrlar edi bu davrlar. Yana men universitetda dars berar. Video seminariya TVS xayrli loyihadir. Biz birgalikda masihiy ta'limni hamma bobligini va butun dunyo bo'ylab yuzlab xizmatkorlarni tayyorlaymiz. Bizning loyihamizda ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang.
nima uchun ibodat qilish va qanday ehson qilish 3wtvsseminariya.com saytidan topasiz. Dedim. Those were very good years living in Eastleigh. And I was teaching at the university. By that time I had my doctorate. Shunday qilib u paytga kelib men doktorlik dissertatsiyasini yoqladim va dinshunoslikdan dars berardim. Albatta u yerda islom kafedrasi ham bor edi va u yerda Padre Rodrigo ismli musulmon professor dars berar edi va men u bilan qattiq do'stlashdim. Padre Rodrigo bilan birgalikda yillar davomida talabalarga dars o'tardik. Hattoki shunaqa paytlar bo'lardi, dars davomida biz tirik bir mulohazalarga kirib ketar edik va bizning do'stligimizning oqibatida birgalikda bir kitob yozdik. Bu kitobning nomi Musulmonlar va Masihiylar o'rtasidagi muloqot deb nomlanadi. Mana bu kitob. Bu kitob 12 ta tilga tarjima qilingan va men uchun ham va doktor Katrigo uchun ham bu katta eshiklarni ochdi. Musulmonlar hattoki meni o'zining jamoalariga suhbat uchun taklif qilishadi. Masalan, men oldingi darslardan birida aytgan edim, meni Buyuk Britaniyaga taklif qilishgan. Chunki musulmonlar qanday ruhiyatda bu kitob yozilganligini ular yaxshi tushunishadi. Bu kitobning 1-bobidan 12-bobigacha doktor Katrego o'zining e'tiqodi haqida gapiradi va men unga javob beraman. Keyingi boblarda esa men o'z e'tiqodim haqida gapiraman va doktor Katrego esa o'zining javobini aytadi. Bizning Keniyada bo'lgan vaqtimizning yana bir hosili shundan iboratki, bu musulmonlar uchun bir kurs yaratdik. Bu kursning nomi Xudoning xalqi deb nomlanadi. Bu yerda men atiga ikki og'iz gap aytmoqchi edim. Bu kitobning yaratilishiga, ya'ni bu kursning yaratilishiga 4 yil vaqt ketdi. Bu kursning retsenzentlari musulmonlardan iborat. Bu kurs 45 ta tilga shu paytgacha tarjima qilingan va 10 minglab musulmonlar bu kitobdan foydalangan va men shu yerda yana bir narsa aytmoqchimanki, musulmon ummasi bu kitobga qarshi hech qanday qarshiligi yo'q. Men shu yerda aytmoqchiman, biz Masihiy va musulmonlar o'rtasiga devor emas, ko'prik qurishni o'rganishimiz kerak. Va biz Xudoga rahmatlimiz, mana shu bizning Keniyada bo'lgan vaqtimiz davrida Xudo u yerda kichik bir imonlilar guruhini tashkil qildi. U yerda bir do'stimiz bor edi, Ahmed degan. O'sha Ahmed ismli do'stimiz o'sha kichik guruhni boshqaradi. Va u somalilik bo'lsa ham u bu mana shu kichik bir jamoani qurilishiga katta xizmat qurgan va qo'shgan va meni do'stim hozir rak kasali bilan og'riyapti. Biz uchun ibodat qilamiz, Xudo unga shifo bersin. U men uchun juda ham yaqin do'st. U bilan Keniyada ko'p bor gaplashganmiz, uchrashganmiz va bu uchrashuvlar men uchun juda ham qadrli. Shunday qilib musulmonlar orasida xizmat qildik. Keyinchalik men Amerikaga, Qo'shma Shtatlariga qaytib keldim va Amerika Qo'shma Shtatlarida ko'p do'stlar orttirdim va meni Kosovo, Iron, Iroq davlatlariga, musulmon davlatlariga taklif qiladi. Mana shu kitobning oqibatida ko'p musulmon jamoatlariga men uchun eshik ochilgan. Men asosiy vazifam o'z e'tiqodim, iymonim haqida boshqalarga oldida
boshqalar oldida guvohlik berish. Rostini aytsam, men hozirgacha o'rganaman, o'qiyman va hammamiz birgalikda o'rganamiz. Birgalikda Xudoga sodiq qolib, Xudo bizga bergan narsalarni boshqalarga berishga o'rganamiz. Thank you.